Good afternoon, everyone. Good to see you all. 1-март kuni Toshkentda O'zbekiston rahbariyati bilan uchrashgan AQSh davlat kotibi Antoni Blinken deydiki, Vashington bu xalqqa va'da qilingan buyuk o'zgarishlar ro'yobga chiqib, respublika farovon, erkin va tinch tuzum sifatida ravnaq topishini xohlaydi. Amerika uchun O'zbekiston bilan ta'limiy va professional almashinuv dasturlari yuksak ahamiyatga ega. Chunki ular xalqlarni yaqinlashtiradi, deydi Blinken. Ingliz tilini o'rgatish bo'yicha dasturlarga Amerika elchixonasi o'tgan yillarda 25 million dollar sarflagan. 15 ming o'qituvchi yetishtirilgan, 10 mingga yaqin maktab va kutubxonaga adabiyotlar taqdim etilgan. Blinkenning aytishicha, bunday samarali loyihalar davom etadi va kengayadi. Another way that we're expanding opportunities by supporting the full implementation of President Mirziyoyev's reform agenda. The progress that Uzbekistan has made on labor rights shows just how transformative that agenda can be. Qo'shma Shtatlar prezident Shavkat Mirziyoyev 2017-yilda boshlagan islohotlar dasturini quvvatlashda davom etmoqda. Chunki agar siyosiy iroda kuchli bo'lsa, deydi Blinken, tub muammolar hal etilishi isbotlangan. Masalan, majburiy mehnat hozirga kelib sezilarli darajada bartaraf etilgan. Biz O'zbekiston hukumati bilan boshqa sohalardagi muammolarni hal etishda ham shunday harakatlar qilishga bel bog'laganmiz. Islohotlar dasturi to'liq amalga oshirilishi kerak, deydi Blinken. Uning aytishicha, diniy erkinlik, matbuot erkinligi, ochlikdagi fuqarolarni himoya qilish singari maqsadlar yo'lida dadilroq qadam tashlash lozim. Bu masalalarni bugun men prezident bilan muhokama qildim, deydi Blinken. That includes delivering on commitments to defend religious freedom and press freedom and strengthen protections for vulnerable populations, issues that I discussed today with the president. I also underscore the importance of Uzbekistan fully and transparently investigating allegations of human rights violations committed by law enforcement officers during the July 2022 unrest and holding accountable those responsible. Qoraqalpog'istonda o'tgan yilning iyul oyidagi zo'ravonliklarda huquq tartibot organlarining roli. Ular inson huquqlarini buzgani yuzasidan da'volar to'liq va ochiq tekshirilishi zarur. Huquqbuzarlik hollari uchun javob berilishi shart, deydi Blinken. AQSh elchixonasi ham oylardan beri shunga undab keladi. Ayni paytda Qoraqalpog'iston voqealari bo'yicha 2-guruh sud qilinmoqda. 39 kishi davlatga qarshi jinoyatlarda ayblanmoqda. 31-yanvar kuni 22 qoraqalpoq ustidan hukm o'qilgan. Hammasi aybdor deb topilgan. 6 nafar shartli jazo bilan ozodlikda. Qolganlar esa bir necha yillik qamoqqa mahkum etilgan. Ular va qarindoshlariga ko'ra, 1-2 iyuldagi g'alayonlarni aslida hukumatning o'zi boshlagan. Qoraqalpog'istonning konstitutsion maqomini o'zgartirish uchun qilinayotgan harakatlar o'shanda tushuntirilmagan. Nukus va uning atrofidagi beqarorlik paytida 21 kishi halok bo'lgan. Prezident Mirziyoyev konstitutsiyaning Qoraqalpog'istonga doir qismi o'zgarmaydi va ommaviy norozilikka yetaklagan sabablar tekshirilib, adolat ta'minlanadi deya va'da qilgan. AQSh uni so'zida turishga chaqirmoqda. So, the bottom line is this, a more connected, a more cooperative Central Asia will be better able to determine its own future and deliver for its people's needs. The United States is committed to supporting that vision. Blinken nazarida O'zbekiston mintaqaviy birdamlik yo'lida jonbozlik ko'rsatib kelyapti. C5+1 formatida Markaziy Osiyoning 5 respublikasi va AQSh tashqi ishlar vazirlari muntazam uchrashib, regional masalalarni muhokama qiladi. AQSh bosh diplomati fikricha, uning davlatidan sarmoya oqimi oshishi uchun potensial bor. Ammo biznes muhitni yaxshilash kerak. Tizim shaffofroq bo'lishi lozim. Qonun ustuvorligiga erishish uchun hali qattiq ishlash kerak. Blinken O'zbekiston qo'shni Afg'onistonga yordam berayotganini, qolaversa Iroq va Suriyadagi fuqarolar qaytarilganini ham yuqori baholaydi. Rossiyaning o'tgan yili Ukrainaga bostirib kirgani, uning suvereniteti va hududiy yaxlitligini buzganini qoralar ekan, Amerika tashqi ishlar vaziri bu urush Markaziy Osiyo iqtisodiyotiga ham zarba berdi, deydi. Minglab rossiyaliklar hozirda vatandan qochib, O'zbekistondan qo'nim topgan. Vashington o'tgan oylarda Markaziy Osiyoning iqtisodiy ravnaqi uchun 10 million dollar ajratdi. Bu fonddagi mablag' hozirda 50 million dollarga yetkazilgan.
Biz mintaqadagi har bir davlatning mustaqilligi, suvereniteti va hududiy yaxlitligini quvvatlaymiz va ularga imkon qadar ko'maklashamiz, dedi Blinken. G'arbning Rossiyaga qo'ygan sanksiyalari mintaqaga zarar yetkazmasligi uchun choralar ko'rilmoqda. After all, if a powerful country is willing to try to erase the borders of a sovereign neighbor by force, what's to stop it from doing the same to others? Putin uchun hamma narsa qurol, masalan, energetika, masalan, oziq-ovqat, deydi davlat kotibi. Putin o'z yovuz maqsadlari yo'lida har narsaga tayyor. Buni butun dunyo, xususan, Markaziy Osiyo ahli va hukumatlari ham ko'rib turibdi, deydi diplomat. But we're looking at this very closely. We appreciate the work that countries have done to help prevent the evasion of sanctions because Russia is looking for ways. Uning fikricha, mintaqa hukumatlari Rossiyaga qaram bo'lishni aslo istamaydi. Xitoyga ham va umuman hech kimga tobi bo'lishni xohlashmaydi, deydi Blinken. Biz ularga aytyapmiz. Amerika sizning o'ziga xos hamkoringiz bo'ladi. Siz biror tarafni tanlashga majbur emassiz. Mushtarak manfaatlar yo'lida sherikmiz. Xususiy sektorimiz uchun bu mintaqa, bu mamlakat masalan, hali ochilmagan dunyo, deya mulohaza yuritadi Blinken. For trade, where that makes sense, we've been engaged in that process as well. Yashil iqtisodni rivojlantirish, ekologiya muhofazasi, ilg'or texnologiya va raqamlashtirish, ilm-fan, fuqaro jamiyati orasidagi hamkorlik. Amerika O'zbekiston bilan sheriklikda mana shu jabhalarga ham e'tiborni oshirmoqchi. One country or any one source for trade and investment, and at the same time to increase trade and investment within Central Asia itself. Blinkenning aytishicha, Washington Markaziy Osiyoda ayrimlar o'ylaganidek buyuk o'yin bilan band emas. Rossiya va Xitoy hamisha eng yaqin yirik davlatlar bo'lib qoladi, deydi u. Amerika hukumati azaldan buni e'tirof etadi. AQSh ular bilan bu mintaqada tenglashishga urinmaydi. Balki uzoqdagi unikal hamkor bo'ladi. AQSh davlat kotibi O'zbekistonda bosh qomusni yangilash harakati ketayotganini, prezident muddati o'zgarib, Mirziyoyevga hokimiyatda qolish uchun yo'l ochilishi rejalanayotganini biladi. Demokratik yo'ldan qaytmang, deya undayotgan Bayden ma'muriyati hozircha bu jarayonlarni keskin tanqid qilmasa-da, O'zbekiston xalqiga shu paytgacha berilgan va'dalar bajarilishi kerak, deya qayd etmoqda. Prezident Mirziyoyev bilan matbuot erkinligi, fuqaro jamiyatining ahamiyati haqida gaplashdik. Konstitutsion islohotlarga ham to'xtaldik, deydi Blinken. Lekin detallarni tilga olmaydi. Media freedom, having a strong space for civil society, and we did discuss briefly as well the constitutional reform process. Amerika bosh diplomati O'zbekiston ham Rossiya propagandasi ta'sirida yashashini anglaydi. Bu propagandadan zarar ko'rmaslik uchun mamlakat o'z ishonchli va salohiyatli axborot vositalariga ega bo'lishi lozim, deydi u. Media makon kengayishi, rang-baranglashishi, professionallashishi zarur. Shundagina odamlar o'zlari tanlab nima haqiqat va haqiqat emasligini farqlashni o'rganadi. Rossiya propaganda tizimi bag'oyat qudratli ekanini bilamiz, deydi Blinken. Haqiqatdan erkin, mustaqil, ochiq axborot maydoni yuzaga kelsa, deydi u, faktlarga asoslangan ma'lumotlar asosiy o'rinda bo'ladi va xalq kimga ishonishini o'zi bilib oladi. To bring the facts to people and let them make up their minds. Thank you everyone. Thank you. Thank you. Thank you. Thanks everyone. Navbahor Imamova, Amerika ovozi, Washington.